Hazillashdim. Ey, yur, Boqvoy, tezroq yur. Kechikayapmiz. Qayoqdagi lo'lilarga o'xshamay, o'zingga yarashadigan kiymaysanmi, qizim? Astag'firulloh. Mana shu haligi maqol bor-u, kiyim ochiqni fe'l ochiq degan. 130 kvadratniy metr. Nomi olaqon ekan. Rostdan xalqparvar kompaniya ekanda. iPhone'ni ko'rding, to'g'rimi? Ha, yangi iPhone. Ana, keliningga ham yangi iPhone berdim, mamashkaga ham yangi iPhone berdim. Hayot degani shunday ekan, Boqvoy. Boylik degani shunday ekan, Boqvoy. Aytgancha, boylik nimaligini sen tushunmaysan-ku. Mamashkaga 10 ta iPhone bermaysanmi, baribir tushunmaydi, bilmaydi. Nima keragi bor o'zi? Burningni ostidagi nima? Sen ham haligi botoks degan baloni qildirib oldingmi? Ona, bo'ldi qiling. Qo'shnimni uyaltirib yerga tiqdingiz-ku. Ikkalamizni o'rtamizdagi do'stlikni pachag'ini chiqaryapsiz-ku. Qo'ysangizchi. Ey, Boqvoy.